Fizik kafandan online derslerimiz devam ettiramız. Ötken derslerde elektromagnet indüksiya, öz indüksiya hodisasını karab çıxudik. Bugünkü mavzuyumuz elektromagnet tebranışlar. Elektromagnet tebranışlar tebraniş konturuda hosul bölədi. Zaryat, tok küçü, küçülənişinin davri ravişte özgarışları elektr tebranışları deyiladi. Elektr tebranışları ham xuddi mexanik tebranışlar kabı davri jarayonlardır. En sodda elektr tebranışları tebraniş konturda hosul bo'ladi. Kondensator va induktiv g'altakdan tashkil topgan elektr zanjiriga tebraniş konturi deyiladi. Demak, tebraniş konturi bo'lishi uchun zanjirda kondensator va elektr g'altagi bo'lishi kerak. Agar tebraniş konturida kondensator zaryadlansa, induktivlik g'altagi orqali razryadlanib, konturda erkin elektromagnit tebranishlar yuzaga keladi. Kondensatorning yuqori qoplamasi musbat, pastki qoplamasi manfiy ishorada zaryadlangan bo'lgani uchun u tok manbayi vazifasini bajaradi. Natijada kondensatorning musbat qoplamasidan induktiv g'altak orqali manfiy qoplamasiga tomon zaryadlar ko'chishi, ya'ni tok vujudga keladi. Bu tok atrofida magnit maydon hosil bo'ladi. Bu tok g'altakning induktivligi tufayli asta-sekin ortib, o'zining maksimal qiymatiga erishadi. G'altakdan o'tayotgan tok atrofida hosil bo'lgan magnit maydon ham o'suvchi bo'ladi. Mana ikkinchi holatda. Bu holda kondensator qoplamlari orasidagi elektr maydon energiyasi 0 gacha kamayadi. G'altak atrofidagi magnit maydon energiyasi ortib borib, o'zining maksimal Li kvadrat taqsim 2 qiymatiga erishadi. Induksiya hodisasiga ko'ra, o'zgaruvchan magnit maydonda joylashgan g'altakda induksion kuchlanish vujudga keladi. Tok kuchi kamaya borib, induksion kuchlanish kondensatorni avvalgisiga nisbatan teskari ishorada zaryadlaydi. Mana 3-chi holat. Zaryadlangan kondensator yana induktiv g'altak orqali tok hosil qiladi. 4-chi holat. Bu tok ham o'suvchi bo'lib, uning hosil qilgan magnit maydoni g'altakda induksion kuchlanish hosil qiladi. Tok kamaya borib, induksion kuchlanish kondensatorni qayta zaryadlaydi. Mana 5-chi holat. 5-chi holat va 1-chi holatlarda kondensator zaryadi ishoralari bir xil. Demak, keyingi jarayonlar oldingidek ketma-ketlikda davom etadi. Bu jarayon davri takrorlanadi. Konturda elektr maydon energiyasi magnit maydon energiyasiga va aksincha aylanib turadi. Lekin bu energiyalar yig'indisidan iborat to'la elektromagnit maydon energiyasi o'zgarmas saqlanadi. Bunday tebranishga elektromagnit tebranishlar deyiladi. Ko'rib o'tilgan jarayonlarda quyidagi xulosalarni chiqarishimiz mumkin. Kondensator va induktiv g'altakdan iborat zanjirda bir marta o'zgarmas tok manbayiga kondensator berilgan zaryad berk zanjir o'zgaruvchan tokni hosil qiladi. Dastlab manbadan olingan energiya kondensator qoplamlari oralig'ida elektr maydon energiyasi sifatida to'plansa, keyinchalik g'altak atrofidagi magnit maydon energiyasiga aylanadi. So'ngra magnit maydon energiyasi elektr maydon energiyasiga va hokazo davriy ravishda aylanib turadi. Elektr tebranishlari va mexanik tebranishlar orasida o'xshashlik bor. Elektr maydon energiyasini potensial energiyaga, magnit maydon energiyasini esa kinetik energiyaga o'xshatish mumkin. Kondensatorni zaryadlab kalit ulanish paytida maksimal elektr maydon energiyasiga ega bo'ladi. Buni muvozanat vaziyatdan maksimal og'dirilgan matematik mayatnikka qiyoslash mumkin. Mana birinchi holat. Chunki bu paytda mayatniklar maksimal potensial energiyaga ega bo'ladi. Oradan T taqsim 4 davrning 1/4 qismi o'tganda kondensator to'la zaryadsizlanib bo'shaydi.
Galtak'daki tok küçü ise üzünün maksimum kıymetine erişedi. Demek bunda elektr maydon energiyası 0'ga teng bo'lib, magnet maydon energiyası ise özünün maksimum kıymetine erişedi. Bunu mayatliklerin muvozanat holatidan ötüş paytiga qiyoslaş mümkün. Çünkü bu paytda potensial energiya 0'ga tenglashib, kinetik energiya ve tezlik özünün maksimum kıymetine erişedi. Bana ikinci holatda. Oradan davrning yarmi o'tganda kondensator qayta to'la zaryadlanadi, lekin endi qoplamalari qarama-qarshi ishorali zaryadlanib qoladi. Galtakdagi tok kuchi esa 0 ga aylanadi. Demak, bunda magnet maydon energiyasi 0 ga teng bo'lib, elektr maydon energiyasi esa o'zining maksimum qiymatiga erishadi. Buni mayatniklarni muvozanat holatining qarama-qarshi tomoniga maksimal siljish paytiga qiyoslash mumkin. Chunki bu paytda kinetik energiya 0 ga tenglashib, potensial energiya o'zining maksimal qiymatiga yetadi. Mana 3-chi holat. Bundan quyidagilarni xulosa qilish mumkin. Tebranish konturining to'la energiyasi o'zgarmas. Ya'ni energiya bir turdan ikkinchi turga o'tishi mumkin, kinetikdan potensialga, potensialdan kinetikka yoki elektr maydon energiyasidan magnet maydon energiyasiga, magnet maydon energiyasidan elektr maydon energiyasiga o'tib turadi. U to'la energiya elektr maydon energiyasi bilan magnet maydon energiyalar yig'indisiga teng va u o'zgarmas hisoblanadi. Elektr maydon energiyasi q kvadrat taqsim 2 s yoki c kvadrat taqsim 2 kondensator energiyasi dastlabki energiya hisoblanadi bu. Magnet maydon energiyasi esa a kvadrat taqsim 2 ga teng. Demak, tebranish davri mobaynida energiyalarning o'zgarishini quyidagi misollarda qarab chiqaylik. Ya'ni birinchi holatimizda t teng 0, ya'ni boshlang'ich holat hisoblanadi. Mana boshlang'ich vaziyatni oladigan bo'lsak, dastlab bu yerda to'la energiya potensial energiyaga teng. Ya'ni dastlab elektromagnet maydon konturida kondensator zaryadlanadi. Zaryadlangan paytda to'la energiya elektr energiyaga teng bo'ladi u vaqtda. Ya'ni q kvadrat taqsim 2s ga teng bo'ladi to'la energiya. Magnet maydon energiyasi o'sha vaqtda 0 ga teng bo'ladi. Tebranish davrining 1/4 qismida mana bu vaqtda potensial energiya 0 ga teng bo'ladi. Ya'ni potensial energiya degani bu elektr energiyasi edi. Elektr energiya 0 ga teng bo'ladi. To'la energiya magnet maydon energiyasiga aylanadi. Ya'ni to'la energiyamiz L kvadrat taqsim 2 ga teng. Shu vaqtda elektr energiyasi 0 ga teng bo'ladi. Tebranish davrining yarmida mana bu nuqtada bu vaqtda to'la energiya potensial energiyaga teng. Potensial energiyamiz esa elektr energiya degani bu. Demak, to'la energiya elektr energiyasiga teng. Ya'ni q kvadrat taqsim 2s ga. Bu vaqtda magnet maydon energiyasi 0 ga teng bo'ladi. Tebranish davrining 3/4 qismida mana bu vaqtda e'tiboring, bu vaqtda potensial energiya 0 ga teng bo'ladi, to'la energiya kinetik energiyaga teng, ya'ni kinetik energiya bu magnet maydon energiyasi. Bu vaqtda to'la energiyamiz a kvadrat taqsim 2 ga teng. Elektr energiyasi esa 0 ga teng bo'ladi. Tebranish davrida mana bu vaqtda, bu vaqtda, bu holatda kelgan paytda to'la energiyamiz potensial energiyaga teng bo'ladi. Ya'ni to'la energiya elektr energiyasiga q kvadrat taqsim 2 s ga teng. Magnet maydon energiyasi esa 0 ga teng bo'ladi. Tebranish davrining 1/8 qismida mana bu vaqtda, bu vaqtda to'la energiya, bu vaqtda ham kinetik ham potensial energiya mavjud. Demak, to'la energiya elektr maydon energiyasi va magnet maydon energiyalarining yig'indisiga teng bo'ladi. Ya'ni q kvadrat taqsim 2 s plus a kvadrat taqsim
2-ga teng bo'ladi. Tebranish davrining 1/8 qismida, teng o'rtasida to'la elektr energiyasi va magnit maydon energiyasi bir-biriga teng bo'ladi. Har chorak davrda elektr maydon energiyasi magnit maydon energiyasiga, magnit maydon energiyasi elektr maydon energiyasiga aylanib turadi. Har yarim davrda elektr maydon energiyasi elektr maydon energiyasiga, magnit maydon energiyasi magnit maydon energiyasiga aylanib turadi. Har bir davrda elektr maydon energiyasi 2 marta magnit maydon energiyasiga, magnit maydon energiyasi 2 marta elektr maydon energiyasiga aylanib turadi. Mexanik va elektr tebranishlar parametrlari orasidagi o'xshashlikni quyidagi jadvalda qaraymiz. Quyidagi jadvalda mexanik kattaliklar va elektr kattaliklarining o'xshashliklari berilgan. Masalan, x koordinati q zaryadning o'zgarishiga o'xshaydi. V tezlik, harakatlanish tezligi, elektr konturidagi tok kuchi harakatiga o'xshaydi. Massa inertlik hisoblanadi. Konturda induktivlik inertlik hisoblanadi. O'xshatish mumkin. Pujina bikirligi sig'imga teskari bo'lgan kattalik. Potensial energiya elektr maydon energiyasiga o'xshaydi. Kinetik energiya esa magnit maydon energiyasiga o'xshaydi. Tebranish konturida kondensator zaryadi tebranadi. O'zgaruvchan magnit maydon uyurmali elektr maydonni hosil qiladi. Mexanik tebranishlar koordinatlar siljishi vaqt o'tishi bilan kosinus omega t qonuniga muvofiq o'zgarish kabi kondensatorning zaryadi ham xuddi shu qonunga muvofiq o'zgaradi. Ya'ni koordinatning zaryadiga o'xshashligidan zaryad ham xuddi koordinata o'zgarish qonuniyatiga qarab o'zgaradi. Ya'ni kosinus qonuni bo'yicha ma'lumki tok kuchimiz q taqsim t ga teng. Bu degani zaryaddan vaqt bo'yicha olingan birinchi tartibli hosila zaryad o'zgarish tengamasini keltirib qo'ysak, mana bunday qonuniyatga erishamiz. E'tibor bering, bu yerda sinus omega t hosila olgan paytimizni kosinusga o'zgartirishimiz mumkin. Nima uchun? Chunki mana bu zaryad va tok kuchi orasidagi fazalar farqi pi taqsim 2 ga teng ekanligini ko'rish mumkin. Demak, tok kuchi va zaryad o'zgarishi orasidagi fazalar farqi pi taqsim 2 ga teng bo'lar ekan. Kondensatordagi kuchlanish q taqsim s ekanligini hisobga olsak, kondensatordagi kuchlanish o'zgarishi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni zaryadni o'rniga zaryad o'zgarish tenglamasini keltirib qo'ysak, bu vaqtda q taqsim esimiz kuchlanishning maksimum qiymatiga teng bo'ladi. Natijada kuchlanish o'zgarishi ham kosinus qonuni bo'yicha o'zgaradi. Tok kuchi tebranishlari faza jihatdan zaryaddan pi taqsim 2 qadar oldinda siljiydi. Zaryad bilan kuchlanishlar bir xil fazada o'zgaradi. Chunki ikkalasi ham kosinus qonuni bo'yicha o'zgaribdi bir xil fazada. Quyidagi grafikda zaryad, tok kuchi va kuchlanishning o'zgarish grafiklari berilgan. Zaryadimiz mana kosinus qonuni bo'yicha o'zgaradi. Tok kuchimiz sinus qonuni bo'yicha o'zgaradi. Kuchlanishimiz ham kosinus qonuni bo'yicha o'zgaradi. Bundan ko'rinadiki, zaryad va kuchlanish bir xil fazada tebranadi. Ma'lumki, tebranish konturida dastlab kondensator zaryadlanganda to'la energiya elektr energiyaga teng bo'ladi. Tebranish davrining 1/4 qismida esa to'la energiya magnit maydon energiyasiga aylanadi. To'la energiya hamma joyga tengligidan elektr energiyasining maksimum qiymati magnit maydon energiyasining maksimum qiymatiga teng ekanligini aniqlash mumkin. Bundan
Elektr energiyasining maksimum energiyasi q kvadrat taqsim 2s teng magnit maydon energiyasining maksimum qiymati ali kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi. Tok kuchining maksimum qiymati q omega ekanligini inobatga olsak va quyidagi shakl almashtirishlarni bajaramiz. Natijada zaryad maksimum qiymatlari qisqarib omega kvadrat teng 1 taqsim l ko'paytirilgan s ga tengligi kelib chiqadi. Omega 2pi taqsim t yoki 2pi nu ekanligini inobatga olsak, bu vaqtda konturdagi tebranish davri 2pi ildizosida lc yoki chastotasi 1 taqsim 2pi ildizosida lc ekanligi kelib chiqadi. Bunda omega siklik chastota hisoblanadi, t tebranish davri, nu tebranish chastotasi hisoblanadi. Tebranish konturida hosil bo'lgan elektromagnit tebranishlar davrini birinchi bo'lib ingliz fiziki Thomson aniqlagan. T barobar 2π izosti lc formulasiga Thomson formulasi deyiladi. Tebranish davri Thomson formulasiga ko'ra konturdagi induktivlikka va kondensator sig'imiga bog'liq ekan. Ba'zi bir konturlardagi tebranish davrlarini qaraylik. Masalan, birinchi konturimizda bitta induktiv g'altak va ketma-ket ikkita kondensator ulangan. Uning tebranish davri qanday topiladi? Bu vaqtda kondensator sig'imlarining umumiy sig'imini aniqlashimiz kerak. Ketma-ketda ma'lumki, sig'im 1 taqsim 1 taqsim ko'rinishida aniqlanadi. Ya'ni birinchi to'la sig'imni aniqlab olamiz, so'ngra esa tebranish davrini topamiz. To'la sig'imimiz quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Tebranish davri 2π izosti lc ekanligidan, demak, induktiv bitta bo'lgani uchun l ni o'ziga teng, sig'im esa umumiy sig'im keltirib qo'yiladi. Natijada tebranish davri mana bu ko'rinishda tasvirlanadi. Ikkinchi misolimizda bitta induktiv g'altak va unga ikkita parallel kondensator ulangan. Demak, bunda ham kondensatorning umumiy sig'imi aniqlanib, tebranish davrida aniqlanadi. Umumiy sig'im parallelda sig'imlarning yig'indisiga tengligidan tebranish davri mana bu ko'rinishda tasvirlanadi. Keyingi tebranish konturini qaraymiz. Bu konturda bitta kondensator va ikkita induktiv g'alta ketma-ket ulangan. Tebranish davrini aniqlash uchun konturdagi umumiy induktivlikni aniqlaymiz. Ketma-ket ulanganda umumiy induktivlik induktivliklarning yig'indisiga teng. Bu vaqtda tebranish davri quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Keyingi konturimizda bitta kondensator va ikkita induktiv g'altak parallel qilib ulangan. Demak, parallelda umumiy induktivlik aniqlanib, so'ngra tebranish konturini davri aniqlanadi. Umumiy induktivlik parallelda 1 taqsim 1 taqsim ko'rinishda aniqlanadi va quyidagiga teng bo'ladi. Natijada tebranish davri quyidagi ko'rinishda bo'ladi.